Bolalar, bugun kechki klubga boramiz qizlar bilan. Sen borasanmi? Конечно. Sanchi? Aya, klubga borsam maylimi? So'roq qo'y. Aya, qaysi biridan olay? Qizildan olur. Aya, nima ovqat yey? Suyuq ovqat ye, bo'lmasa oshqozoning og'riydi. Suyuq ovqat bering. Mastavami, sho'rvami? Aya. Kecha karilayotganding, urushasanmi endi? Alo, aya. Urushasanmi deyapti, urushaveringmi? Urushma, usting kir bo'ladi. Yalang'och urushaman, urushasanmi? Manga uylanasizmi или bunga uylanasizmi? Xo'sh. Aya, qaysiga uylanaman? Sevinchga uylanasan. Sevinch, sanga uylanarkanman. Mana uylanding, endi onangdan ruxsat so'ramassan, ha? Endi ruxsat so'ramayman. Endi kechki saunaga boramiz, ha? Ye? Yana onangdan ruxsat so'rayapsanmi? Yo'q, xotinimdan ruxsat so'rayapman. Iltimos, boray. Nazira, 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 yuragim.